Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan doimgidek Joni Us kanali va mendan yangi video. Demak, bugungi videomizda juda ham yangiliklar, ko'p 2-4 obnovleniya va vabshe juda ham zo'r yangiliklarni sizlar uchun tayyorlaganman. Shuning uchun bizni qo'llab-quvvatlab kanalga obuna bo'lishni va like bosib yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Birinchi o'rinda ko'rib o'tadiganimiz, yangi mana bu zagruzka uchun bir narsa chiqdi. Bu narsa, demak, PUBG MD'da yangi kartani balki qo'shishlari mumkin. New State'ga o'xshab ketadi. New State tematikasiga mos ravishda qilib tayyorlangan, lekin bu New State emas. PUBG Mobile fayllari orasidan ushbu rasm chiqdi. Endi kelajakda ko'rib olaveramiz. Endi yangi chiqadigan M18-inchi sezonni yangiliklari, ya'ni arujalarni ko'rib turibsizlar. Bu yerda yangi arujalar bizga taqdim etilgan. Ya'ni boshlanish introsini ko'rib turibsizlar. SKS Bipul Royal Pass'ta bo'ladi. Nima? Minka, demak, Mini 14 bizda birinchi uravenda bo'ladi. Bu esa adashmasam 40-chi uravenda Skarelka bo'ladi va RP keslarda M249 ni ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Endi uni emotsiyalarini ko'ramiz. Xo'sh, emotsiyalar vabshe zo'r gap bo'lishi mumkin emas. Bu bepul emotsiya va o'sha Royal Pass'da mifik emotsiyalarni ko'rib oldik. Demak, keyingi obnovleniya uchun siz agar popalniya qilsangiz, ya'ni yutsi tashlasangiz, ushbu kostyum va uning bosh kiyimini qo'lga kiritishingiz mumkin bo'ladi. Uning bosh kiyimi 63 yutsi evaziga va kostyumi esa 180 yutsi evaziga faqatgina to'ldirishingiz kerak. Uni sotolmaysiz va sizga buni bepul tarzda berishadi. Demak, biz davom etamiz. Bizda yana nimalar borligini ko'rib o'tamiz. Mana bunaqangi eksklyuziv Trace suri deb nomlangan, bu nima uchunligini aniq bilmayman va biz keyingi videoga o'tamiz. Va ushbu narsa zo'r narsaga, siz fight bo'layotgan payt surishni istasangiz, mana shu yerga chiqasiz va bu yerdan tezroq qochishga ulgurishingiz mumkin bo'ladi. Gap bo'lishi mumkin emas. Biz, demak, 2-4 obnovleniyada ushbu Xitoyliklar yangi yili, ya'ni Xitoyliklar tematikasini ko'rib o'tamiz. Bu yerda mana o'sha boshlanishda o'ziga 2-4 obnovleniyaning beta versiyasida ushbu narsalar qo'yilgan, o'sha paydo bo'lish orolida. Zo'r narsa, lekin manga juda ham yoqdi. Biz tematikaga mos ravishda bir nimalar chiqarishsa, balki O'zbekiston tematikasiga biz albatta xursand bo'lamiz. Xitoyliklar yangi yiliga mos ravishda ushbu bizda yangi obnovleniyamiz bo'lib o'tadi. Bu sizga qiziqmi? Albatta like bosib, qo'llab-quvvatlab, izohda esa omad deb yozib qo'yishni unutmanglar. Bu yerda, demak, o'sha har xil kartani joylarda ushbu joylar bo'ladi. Bu yerda lootlarning yaxshi narsalari qo'yilgan. Hozirgi tematikani ozroq o'zgartirishi desam adashmagan bo'laman. Bu yerda loot boshqa joylardan ko'ra ancha ajoyib qilib tayyorlangan. Zo'r gap bo'lishi mumkin emas. Siz tepadan mana bu yerda droplarni ko'ryapsizlar, mana shularni otgan holatda o'zlaringizga lootlarni tushirib olishingiz mumkin bo'ladi. Ularni ichida yaxshigina lootlarni ko'rishingiz mumkin. Zo'r normal lootlarni bizga tayyorlab berishgan. Yangi oruja bu yerda, demak, lookni ko'rib tursizlar. Demak, bu arbalet emas, nima, kamonni o'zi bizga taqdim etiladi. Kamoncha zo'r, bu oldin bizda PUBG Mobile'ning Xitoycha versiyasi Game Fortress'da qo'shilgandi, lekin bizga hali yo'q edi. Ushbu obnovleniyada bunaqangi transportni olishingiz mumkin bo'ladi. Ushbu transportni mana shunaqangi joylardan siz topib olishingiz mumkin. Xuddi to'pga o'xshagan narsa, lekin yaxshi narsani bizga taqdim etishgan. Demak, kamonni nima otish nimalarini ko'rib o'tamiz. Kamonni nima edi? Zarar berish nimasi juda ham past ekan, zarar juda ham kam berar ekan. Biz man to'g'risi bitta botni o'ldirgancha vabshe ana o'lib qoldim. Daj tayga ham otib ko'rdim, lekin u botni o'ldirish juda ham qiyin bo'ldi. Bot rosa ham qo'chqoq bot ekan. Bir amallab o'ldirdik. Yaxshi. Endi sizlarga bu oruja yoqdimi yo'qmi albatta kommentda o'z fikrlaringizda yozib qoldirishni unutmanglar. Bundan tashqari, bu obnovleniyada bizga Chelek-Paukning, ya'ni Spider-Manning ushbu narsasi boshqarchiroq tarzda bizga qaytarishadi. Ya'ni biz Tomlarga bemalol
Kamon o'sha o'tgan holatda biz chiqib olishimiz mumkin bo'ladi. Razrabochiklar yaxshi narsani to'g'risi nima qilib olishibdi, lekin Levi kartasi krisalar o'tgan safar ko'payib ketgan edi. Bizda ko'rib turganingizdek, velosipedni ikkitalik romantik velosiped chiqargan. Bemalol sevganingiz bilan bu yerda velosipedda aylanib olishingiz mumkin bo'ladi. Bu albatta 2-4 obnoleniyada bizga qo'shib beriladi. Razrabochiklardan yaxshi narsa, hamma fight qilayotgan paytda biz romantik yuraveramiz. Demak, yangi bizda ultimate kostyum 27 dekabr kuni bizga qo'shiladi. Bizga olovli birinchi ultimate kostyumimiz qo'shilgan endi. Endi bu safar muzli ultimate kostyumimiz bizga taqdim etiladi. Ushbu ultimate kostyum bilan birgalikda bilasizlar, yangi Akem Ledning kirib keladi. Shunchaki bomba narsa. Buni kutayotganlar bor albatta. Agar kostyum kutmayotganlar bor bo'lsa ham, lekin kutayotganlar ko'proq Akemni kutishyapti. Menga bu Akemcha juda ham yoqadi. Demak, bugunga sizlar uchun tayyorlagan video ham shundan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni yoqmagan bo'lsa, mayli dislike bosishni unutmanglar. Kelasi videolarda ko'rishuncha xayr, salomat bo'lasizlar.